Odamzodning bu dunyodagi yakka-yu yagona oliy vazifasi o'z taqdirini ro'yobga chiqarishga erishuvidir. Barcha odamlar yoshlik paytlarida o'z taqdirlarini biladilar, ammo fursat o'tishi bilan sirli bir kuch ularni o'z taqdirlarini ro'yobga chiqarish imkonsiz ekanligiga ishontira boradi. Alkimiyogar romani zamiridagi ushbu hikmat o'tmishda o'tgan yoxud rivoyat qahramoni bo'lgan kimningdir hayotigagina taalluqli emas. Bu biz u siz barcha uchun, bizdan keyingilar uchun ham o'tilajak yo'ldir. Balki bugun bu kitobning dunyodagi 120 mamlakatda sevib o'qilayotgani ham, Paulo Coelho'ning dunyoning eng mashhur yozuvchisiga aylangani ham bejiz emasdir. Alkimiyogar haqida gapirganda, Richard Bachning Jonathan ismli chag'alay, tasavvurlar yoki Exuperining kichik shahzoda singari ertak rivoyatlarini eslamaslikning sira ham iloji yo'q. Ammo alkimiyogar ularning hech biriga o'xshamaydi. Qadrli kitobxonlar, Paulo Coelho'ning Alkimiyogar romanini o'qishni sizlarga tavsiya qilamiz.